Assalomu alaykum azizlar. Bugungi video eng qaynoq mavzulardan biri pul haqida. Nima uchun biz xohlagan pullarimizga ega emasmiz? Pul oqimini, pul yo'lini to'sadigan narsalar bormi? Agar bo'lsa, ular nimalar? Ularning kelishiga xalal berayotgan narsalar nimalar? Agar shu kabi savollarga javob topishni istasangiz, videoni albatta oxirigacha ko'ring. Chunki men unda sizlarni katta pullar uchun qo'yiladigan katta 3 qadam bilan tanishtirib o'taman. Ismim Dildora Jumanova va men ichki qarama-qarshiliklarni tizimli bartaraf etish mutaxassisiman. Ichki qarama-qarshiliklar to'g'risida hozir to'xtalib o'tirmayman, bu uchun alohida videoim bor. Ana shu videoni mana shu video tagida qoldiraman. Agar qiziqarli bo'lsa, kirib ko'rishingiz mumkin. Agar siz hayotda xohlagan pullaringizga ega emasligingizni o'zingizga bo'lgan ishonchsizligingizga yo'ysangiz, xato qilasiz. Hammasi aslida siz o'ylagandan ancha osonroq. Mana shu yerga kelganda va ma'ruzani boshlashdan oldin 20-80 deb atalmish Pareto qoidasi bilan tanishtirib o'tmoqchiman. Pareto qoidasiga binoan omad 20% gagina bizning harakatimizdan va qolgan 80% mana shu maqsadga bo'lgan munosabatimizga bog'liq deydi. Buni agar pul kontekstida olib qaraydigan bo'lsak, katta pullarga ega bo'lish uchun 20%gagina harakatimiz va qolgan 80% mana shu pullarga bo'lgan munosabatimizdadir. Azizlar, mana shu yerga yetganda iymoningga yarasha beraman degan yaxshi bir gapni eslatib o'tmoqchiman. Agarki biz katta pullar topish uchun ko'p ishlashimiz kerak, ertayu kech tinmay xizmat qilishimiz kerak deydigan bo'lsak, albatta mana shunday bo'ladi va biz katta pullarga katta mehnat orqali charchab, sog'lig'imizdan kechib, ko'pgina qiyinchiliklar orqali erishamiz va albattaki bu pullar bizga hech qanaqangi xursandchilik olib kelmaydi. Va agarki biz pul topishning yaxshi yo'llari bor, pul topishning yengil yo'llari bor degan ishonch bilan harakat qiladigan bo'lsak, katta pullarga erishishimiz osonroq bo'ladi. Demak, yana bir marta takrorlab aytaman, istalgan pullarga ega bo'lish uchun mana shu pullarga nisbatan fikrimizni yaxshilashimiz kerak. Bizda o'zi 2 ustanovkalarimiz bo'ladi. Ustanovka degani bu bizni ishonchimiz va biror narsa haqida qat'iy fikrimiz. Bu fikrlar albattaki hayot jarayonida tajribalarimiz asosida shakllangan bo'ladi va afsuski ularning ko'pchiligi negativniy hisoblanadi. Ustanovkalar yoki ishonchlar 2 turda bo'ladi. Bizga yordam beradigan, ya'ni pozitiv va bizga yordam bermaydigan ko'p narsada bizni chegaralaydigan, ya'ni negativ ustanovkalar bo'ladi. Biz ko'pincha negativ ustanovkalarga ega bo'lganimiz uchun keling, men sizlarga 1-2 misol qilib ko'rsataman negativ ustanovkalarning qanaqa ko'rinishini. Pul haqida qanaqa fikrga egamiz? Pul haqida doim aytamiz, pul bu qo'lning kiri, pul bu muhim emas bo'lgan narsa, pul bu akani ukadan ajratadi, do'stlarning o'rtasida nifoq soladi, pul bo'lishi uchun yoki bo'lmasam boyib ketishi uchun boyni bolasi bo'lish kerak, yoki bo'lmasam katta pullar uchun bankni tunash kerak yoki o'g'irlik qilish kerak degan fikrlarga egamiz, to'g'rimi? Endi mana shu fikrlarimiz negativni ustanovkalar, ya'ni bizni katta pullardan to'sadigan negativ ustanovkalar hisoblanadi. Endi ustanovkalarning foydalisichi, положительный deydigan bo'lsangiz, bu ustanovkalardan biri, masalan, pullar havoday cheksiz yoki pullar hamma uchun yetarli degan ustanovkadir va afsuski mana shunday yaxshi ustanovkalar bizda juda ham kam. Katta pullar uchun tashlanadigan katta qadamning ikkinchisi nima uchun degan savolga bo'lgan javobdir. Pul albattaki bir maqsad sari, bir ehtiyoj uchun keladi va u prosta tak pulim bo'lsin, hech kimga qaram bo'lmay, yonimda pulim bo'lsa o'zimni yaxshi his qilaman degan notanish miyamiz, ongimiz uchun notanish, noaniq bo'lgan formulirovkalar uchun kelmaydi. Chunki deganda, masalan, aytaylik, kim uchundir hech kimga qaram bo'lmaslik to'la sog'lom bo'lishlikni anglatishi mumkin va ko'rib turganingizdek, to'la sog'lom bo'lishning pullarga hech qanday aloqasi yo'q. Xuddi shunday qilib, ko'pincha odamlarga nima uchun pul kerak deb so'rasangiz, ular yaxshi yashash uchun yoki bo'lmasam ko'p-ko'p katta-katta sovg'alar qilish uchun deb aytishadi. Mana ko'rib turganingizdek, odamlarning ehtiyojlarida, odamlarning xohish-istaklarida o'zlari yo'q va albattaki ongimiz uchun bizni o'zimizga qilinmaydigan ishdan hech qanday foyda yo'q va albattaki ongimiz bizni mana shu pullar sari eritmaydi.
Demak, bundan misol qilib shuni aytamanki, albatta qog'oz va qalam olib, oyda qancha pul kelishini, qancha pul ko'rishni xohlashingizni va ularni nimalarga sarf qilishingizni tin-tinigacha hisoblab yozib chiqing. Mana shu yerga yetganda yana bitta narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Keladigan pul sizni xursand qilishi kerak. Ya'niki, sizga pul onangizga kvartira olib berish uchun, bolangizning maktabini to'lash uchun, eringizga avtomobil olish uchun kerak bo'ladigan bo'lsa, bu uje sizning xohish istagingiz emas, a kerak. Ya'ni, nima desamkin, qilishi kerak bo'lgan, siz xohlamaydigan, lekin qilishi kerak bo'ladigan amal va bu o'z-o'zidan hech qanaqangi xursandchilik olib keladigan ish emas. Demak, katta pullarga tashlanadigan katta qadamning ikkinchisi nima uchun degan savolga javobdir. Aytganimdek, qog'oz qalam olib, sizga pul nima uchun kerakligini doskonalni ikir-chikirgacha yozib chiqing. Hozir esa men sizlarga katta pullar uchun qo'yiladigan 3-chi qadam bilan tanishtirib o'taman. Katta pullar yo'lida tashlanadigan katta 3-chi qadamni tanishtirishdan oldin aytib o'tmoqchi edimki, agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Shunda siz har bitta yangi videolarimizdan boxabar bo'lib turasiz va to'g'ridan-to'g'ri bo'ladigan efirlarimizda ishtirok etib, unda o'z savollaringizni berish imkonini qo'lga kiritasiz. Hozir esa men katta qadamlarning 3-chisi bilan tanishtirib o'taman. Bu esa o'zingizni o'zingizdan topish tutishda ancha yuqori bo'lgan va puldan qo'rqmaydigan odamlar bilan o'rang. Mana shunda siz bu odamlarni ko'rib, bu odamlar sizdan hech qaysi jihati bilan ajralmasligini va hattoki intellektual jihatdan ba'zi birlari sizga yutqazishini ko'rasiz. Bu bilan siz juda ham katta motivatsiyalarga ega bo'lasiz, ya'niki o'z talantlaringizni ko'ra boshlaysiz va o'zingizning qiymatingiz o'z ko'zingiz oldida o'sa boshlaydi. Bu bilan siz katta pullar egasi bo'lish qandaydir cheklangan guruhning qismati emas, hamma uchun teng bo'lgan imkoniyatlar ekanligini tushunib yetasiz va mana shu yo'lda harakatingizni boshlaysiz. Mana azizlar, shu bilan sizlarga katta pullar yo'lida qo'yiladigan katta qadamlarning 3-tasini qisqacha qilib yetkazib berishga harakat qildim. Yana bir marta takrorlaydigan bo'lsam, 1-chi qadam bu pullar haqida fikrimizni o'zgartirish, ya'ni yaxshilash, 2-chi qadam pul nima uchun kerak degan savolga aniq yo'nda javob topish va atrofimizni yaxshi, o'zimizdan da omadliroq bo'lgan va puldan qo'rqmaydigan odamlar bilan o'rash ekan. Umid qilamanki, video siz uchun foydali bo'ldi. Agar shunday bo'lgan bo'lsa, uni kommentariy va layklar bilan qo'llashingizni, dastaklashingizni so'rab qolaman. Ishimiz yana ham unumli bo'lishi uchun mana shu video tagida kommentariylarda sharh qoldirishingizni so'rab qolaman. Sharhlaringiz pullar haqida qanaqangi fikrlaringiz, qanday ustanovkalaringiz bor ekan, mana shularni yozishingizni so'rayman. Imkoni bo'lsa, har bitta sharhingizni alohida, ya'ni har bitta ustanovkangizni alohida bitta kommentariy qilib yozing. Chunki 14 may kuni bo'lib o'tadigan to'g'ridan-to'g'ri efirda ularni sarhisob qilib, ulardan foydalilariga javob berishga harakat qilaman. Qani boshladik.